O'zbekistonning birinchi prezidenti Islom Karimovning nabirasi Imon Karimova mamlakatni tark etgani haqida xabar berilgan edi. Buni Bosh prokuratura matbuot xizmati tasdiqladi. Imon Karimova O'zbekistondan chiqib ketganligini va buning uchun hech bir rasmiy to'sqinlik yo'q ekanligini tasdiqlaymiz, dedi Bosh prokuratura matbuot xizmati vakili. Bosh prokuratura bergan ma'lumotga ko'ra, Imon Karimovaning onasi Gulnora Karimova qonun bilan belgilangan tartibda jazo o'tashni davom etmoqda. Eslatib o'tamiz, Imon Karimova o'zining Instagram'dagi sahifasida "Onam endi uyda" deb izoh yozilgan suratini joylagandi.